hukumatimiz tashabbuslari bilan mahallabay ishlash tizimi tashkillashtirilgan edi. Shuni natijasida mana hozir bizani mahalla hududimizda mehnat yarmarkasi tashkillashtirildi. Ilgari bunday yarmarkalar markazlarda bo'lib o'tardi. Hozirda mana chetki qishloqlarda ham mana shu tumanlarda bo'lib o'tyapti. Bundan mahallamizning fuqarolari juda ham xursand, o'zimiz ham xursandmiz. Ishsizlarni mehnat bilan ish bilan ta'minlash va kasbga o'qishga yo'naltirish ishlari olib borilayotgandan biz juda minnatdormiz.